Hammaga bu videoda arena o'ynaymiz. Ya arena emas, klassik bo'ldi. Bir ko'raman. Qanaqa shuncha. Yutqazim xafa. Ovozini ko'tarib qo'yaman. Hammaga yaxshi tuyuladi. Birinchi shot mani orqaga qochaylik-da. Gap. Voy бля, pek qilaman. Qaranglar, pikni ham zo'rman. Mana. Домой. Botda bolalar. Bular bu o'yinni yaxshi o'ynaykan lekin. Man chustim tez. Professional. Ovoz qandaydir g'alati chiqyapti. Xohlaydi-da. Ovozni yo'q qilay. Voy, домой. Man просто ovozga chalib qoldim-da. Yaxshi. Chupa. Qaranglar, mana sumka o'tyapti. Bular nimagadir nastroyka ishlamayapti. A. Bala. Man chiqib beraman mayli. Mana, домой. Uy, uy, uy. Yaxshi otdi lekin. Man ochilib o'ynamasligim kerak ekan. Man bitta qoidasi yaxshi o'ynayotgan. Shu bolani ko'rsatib qo'yaymi? O'ynab qo'yinglar. Ishoninglar, yaxshi o'ynayotganman. Yopilib o'ynayman-da, ochilib o'ynasam, yomon o'ynayman, просто chust maniki emas. Chust maniki bo'lsa. Oy, bitta o'ldirardim. Na. Ochiq o'ynamaslik kerak bu ham. U ochiq o'ynayapti. Ochiq otishdi-da bu ham. Yopilib otish kerak. Man брат. Man sakraganga qaramayman. Man otishim kerak. Бля. Hozir shot oladi, man bilaman. Hozir shuni sakrayman debdi. Ko'rdinglar bolalar? Man buni harakatini bilaman. Bola, man chustim kerak bo'lsa. Tagi ham ochaymi bolalar? Yo'qsi. Bot. Sakra. Ko'rdinglar? Botda ahvolini. O'zi boshida o'zi otdi, ben chidadim. Qarang. Otmayapti. Botni ko'ryapsizlarmi? Otmasam ham otolmaydi, chunki o'zi o'ynashni bilmaydi. Qaranglar. Shu videoda 100 ta like, Menga shu videoda 20 ta obunachi kelsa, keyingi videoyim voy, harakat qildim baribir. Ko'rdinglar bolalar. Hozir man sizlarga tushuntiraman bitta narsani. To'g'ri, bu o'yin tez tugadi. Sababi yutqazdi. Bolalar chust kerak bo'lsa Telegram kanalda